Savol: Assalomu alaykum, ustoz. Turkiyada turk vatandoshligi bor turib, uyi bo'lsin bo'lmasin normal yashayotgan bir kishining Yevropaga berib, "Men turk vatandoshi emas" deb va boshqa masalalarda yolg'on guvohlik berib panohlik tilashi va yordam puli ilib oilasini qamdishi to'g'rimi? Yana yaqinqi vaqtlarda Kanadaga apirish qatorliq masalalar chiqyotidi. Bu masalalarga ayrim-ayrim holda dinimizda qandaq hukmlar bor? Alloh rozi bo'lsin, ustoz. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu. Yevropaga berib joylashish haqida ayrim yozilgan mono fatvoga murojaat qiling. Turk vatandoshligi bor turib, "Men turk vatandoshi emas" desa, yolg'on aytgan bo'ladi. Boshqa masalalardami yolg'on guvohlik berilsa, yolg'on guvohlik bo'ladi. Panohlik tilaganda nupus bergan va quchoq ochgan Turkiya davlatini o'rinsiz qaralashmi yo'q emas. Bular sal qaraladigan gunohlar emas. Kofirlardan yordam pul ilib oilasini qamdishi zaruriyat topilmagan ahvolda o'zini va millatini xor qilganlik bo'ladi. Musulmonning o'zini va millatini xor o'ringa tushirishi islomni zidillashga ilib boradigan nachar qilmish bo'lib, islomda hech bir musulmonning xorliq yo'li bilan jon boqishi va farovonlik turmush uchun milliy va diniy obrazini setishi to'g'ri ko'rilmaydi. Kanadaga berishdimi turk vatandoshligini yoshirish, yolg'on aytish va ishlayoladigan turib ishlamay yordam olish qatorliqlarda hukm o'xshash. Uning ustiga turk vatandoshligini yoshirib, hech yerning nupusi bo'lmagan Kanadaga berishga sharti to'shadiganlarning o'rnini egallab olishmi obdan ish emas. Alloh eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda doktor Abdul Aziz rahmatulloh.